Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Alamlarını yoğdan bar kıyan, kesel bulsak, özgine bizge şifa bergen. Aç qolganimizda bizni to'yg'izgan. Adashib qolganimizda bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan va ilhom bergan yagona Parvardigorga hamd sanolar bo'lsin. Va bizlarga ota-onamizdan ko'ra mehribon bo'lgan haq yo'lini erinmasdan bizlarga o'rgatib o'tgan Janobimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga Alloh taoloni salot salomlari bo'lsin. Birodarlar, darsimiz oxiratga iymon. Iymon rukunlarini biri bo'lgan, 6 ta iymon rukunini biri bo'lgan oxiratga iymon. Oxiratga iymon juda chuqur bir mazmunni o'z ichiga oladi. Oxiratga ishongan odam hayoti tubdan o'zgarib ketadi. Chinakam ishonsa. Hamma yer yuzidagi muammolarning tagini qarasak, oxiratga ishonmaslik turadi. Tog'day muammolar ham kipriday qilday bo'lgan muammolarni tagini tekshirsangiz, oxiratga ishonmaslik turadi. Shuning uchun biz bu oxiratga iymon darsini tanlaganmiz. Inson ahkomlarni o'rganaversa, lekin Allohga va oxiratga ishonmasa amal qila olmaydi ekan. Birinchi buyuruvchini va buyruqlarni bajargandan keyin unga nimalar uni kutayotganligini inson anglab olsa, keyin buyruqlarni bajarishi oson bo'ladigan, lazzatli bo'ladigan. Bugun mana musulmonlarni kuzatsak, kim namozni farzligini bilmaydi? Kim zinoni haromligini bilmaydi? Hammamiz bilamiz. Lekin zino sodir bo'lyapti. Namoz o'qilinmayapti. Nega desa, o'sha namozni farz qilgan Alloh taolodi. Zinoni harom qilgan Alloh taolodi tanimayapmiz. Namozga beriladigan savoblarni, zinoga beriladigan jazolarni tushunmayapmiz va ishona olmayapmiz. Demak, oxiratga iymon mavzusi juda ham muhim mavzu birodarlar. Siz qayerda kimni da'vat qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi shu ikkovdan boshlang. Allohni taniting insonlarga. Oilamizda muammo bo'layotgan bo'lsa, birinchi qadamimiz Allohni taniteylik. Oilamizda, bola-chaqamizda muammo bo'layotgan bo'lsa, ularga birinchi oxiratni taniteylik. Oxiratga iymon darslarining 3-chi mavzusi qayta tirilish. Birinchi darsimiz nima haqida bo'ldi? Kichik qiyomat, o'lim haqida bo'ldi. Ikkinchi darsimiz katta qiyomat, uning alomatlari haqida bo'ldi. Bugun qabrlardan qaytib chiqishlik, oxiratga iymon darsligini 3-chi bo'limi qabrlardan qaytib tirilishlik. Qabrdan qaytib tirilishlikning muhimligi va qabrdan yana tirilishlikni inkor qiluvchilarning shubhalari bilan darsimizni boshlaymiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha va annakum ilayna la turja'un. Sizlar biz sizlarni behudaga yaratib
Va albatta sizlar bizga qaytarilmasligingizni o'ylayapsizlarmi dedi. Biz sizlarni behudaga yaratdik deb o'ylayapsizlarmi? Va sizlar bizga qaytarilmasligingizni o'ylayapsizlarmi dedi. Haqiqatan onglik, tafakkur qila bilgan insonga xitob bu. Mukammal jasad, mukammal qonunlar asosida yaralgan insonni behudaga yaralgan deb o'ylaymizmi? Demek Allah subhanahu wa ta'ala hikmet asasıda, buyruk asasıda bizlerini yaratıbdı. Yani buyruk asasıda degenim, dünyada bizge buyruklar kıladı Allah ta'ala. Kaytarıklar kıladı. Cönden cön yaratmagan. Ve elbette mana şu buyruk ve kaytarıklarını hesap kitabı üçün Allah ta'ala hali hammamızını toplaydı. Biraderim, aklen oylab görsek, eğer mana şu hayatla asıl hayot bo'lib qoladigan bo'lsa, unda yetuk bir hayot emas. Ko'ryapmiz. Zolimlar zulmini qilib-qilib, keyin mazlumlar ba'zi narsalarni ololmasdan hayotdan o'tib ketyapti. To'g'rimi? Mo'min kishi tinmay namoz o'qib, mehnat qiladi, yo yaxshilik qilganlar yaxshilik qilaveradi, yomonlik qilganlar yomonlik qiladi. Dunyodacha katta samara ko'rmasdan o'tib ketyapmiz. Allah subhanahu wa ta'ala'nı al-alim, al-hakim bo'lgan Allah ta'ala'nı işige layık iş mi bu? Yok. Elbette bu hayattan kegin bir hayat bor birodarlar. U o'sha biz haqiqiy hayat. Huddi uflovchi kişi tush görüp, tushida yaxshi narsalarni, yomon narsalarni görüp, uyg'ongandan keyin hamma narsasi ortda qolib ketganda biz ham yaqin kunlarda o'lganimizdan keyin, qaytib tirilganimizdan keyin mana bu hayot haqiqiy tush ekanligini bilamiz. Bu hayot qabrdan tirilganimizda xuddi ertaman uyg'ongan mahalis tushingiz orqada qolib ketganligini bilganingizdek, qabrdan chiqqan mahalimiz bu hayot haqiqiy hayot emasligini xuddaligi tushimizda bu qabrdan tirilgan mahalimiz attang shu og'ilxona uchun shuncha umrimni qurbon qildimmi qop ketadigan narsa uchun shu temir uchun shu g'isht uchun hayotimni qurbon qildimmi haqiqiy o'yin kulgi jannatda ekan u men arzimas vaqtinchalik o'yin kulgiga aldanib qopman deymiz endi oxiratga iymon Allohga iymon shunday narsaki amal qiluvchilarni amal qildiradi Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de aytyapti. Zalikum yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mana shu hukmdan pand nasihat oladi. Kim desa Allohga ishongan va oxiratga ishongan deyapti. Kim amal qiladi ekan? Allohga ishongan, oxiratga ishongan. Qarang. Amal qilmayotgan odamni muammosi problemasi nimada? Uni hukmni bilmasligida emas. Diqqat qilaylik. Namozni farzligini bilmasligida emas. Problema qayerda ekan? Allohni Allohga chinakam iymon keltira olmasligida, oxiratga iymon keltira olmasligida. Iymon mehnatini qilishligimizni zarurligi shundan birodarlar. Bo'lmasam bugun alhamdulillah ilm bisyor. Alloh taolo aytayaptiki, "Zalikum yu'azu bihi man kana yu'minu billahi va bil yawmil akhir." Bu ahkomlardan nasihat oladi. Bu gaplardan nasihat oladi kim desa, Allohga ishonganlar va oxirat kuniga ishonganlar deyapti. Yechim topdingmi endi? Do'stlarimiz namoz o'qimayotgan bo'lsa, Unga Allohni tanitaylik, oxiratni tanitaylik. Bolalarimiz namoz o'qimayotgan bo'lsa, ayollarimiz dindor bo'lmayotgan bo'lsa, yechim topdingmi? Unga Allohni tanitaylik, oxiratni tanitaylik birodarlar. Bugun masjidlarda, ko'chalarda, internetlarda eng asosiy qo'zg'aladigan masala shu bo'lish kerak. Ummatni problemasi, ummatni dardi Allohni yaqindan tanimaslikda, oxiratga yaxshi ishona olmaslikda.
Kalbini mana şu ikide inanç bilen doldurmagan yaşlarımız televizörde kinolar bilen berbat akidelerde kalbiga doldurup oldu. Başıda doppu, yüzüde sakal bugün halatta namaz okumayotgan kişilerine hem kalbideki muamması şu. Birbirimizge aytamaymiz bu muammadı. Men ahiret hakkıda şübhe kılıyapman diyemeyimiz. Ama keçe körgen video bilen, keçe körgen kino bilen o adam ahiretke şübhelen boldu. Şübhe kıygen adam hiç kaçan, siz oylayın da, bir de sizge pul vermese onu işini kılası mı kımaysın? Hiç kaçan kımaysın. Pul verişi ki işanamege adam da üyünü kur vermeyiz usta halk, kur vermeydi. Şu kebi ahirette savab barliği işanamegen, günah kısa azab barliği işanamegen adam amel kımaydı şeriyette. Demek braderler, ümmetine derdi yarası Allah'a işanamasliydi. Yakından tanıyamasliydi. Ve ahiretke toluk işanamasliydi. Şimdi, İslam akidesi ve ameli ikide asaslı üstüge barba bol yaptı. İkide asaslı neyken? Allah'a işanış, ahiretke işanış. Kur'an-ı Kerim'de küzetseyiz, Kur'an-ı Kerim'de cüddü köp ayetler, ular Allah'a ve ahiret günü işanas diye mekte yaptı, yaman adamlardı karlayatken mehalde, ular Allah'a ve ahiret günü işanmasıdır diye yaptı. Altı da rükün içinde en asası rükünler meneş, Allah'a ve ahiret günü işanış. Halbuki kagen türt desem, muhum rükünler. Allah insan ahiretke kattık işangenden keyin, Rabbisini kattık tanigenden keyin. Birar bir amel çetti kamaydıken. Umar ibn al-Khattab radıyallahu anh'u da sözlerini oku veremem ben sizlerge. Umar ibn al-Khattab radıyallahu anh'u halife boyan mehalde aytken iken. Oylanı bir gün aytken iken. Özü Medine'de, Irak'da biran tabir haçır eşek kakılıp çüse, Allah subhanahu wa ta'ala ertege menden, ey Umar, nime ana o eşeyler yüredigen yollarda onlap koymadın deyip menden, Allah ta'ala soraydı, şundan korkaman de geneken. Gördük mü? Ahiretke Allah'a işange adamdı hayatın. Hayvallarda üstüde oylan edigen bu kol yaptı. Adamlar hakkıda nime deyimiz indi bu adamlar? Bugün yeryüzünü problemiz şundu. İslam'a karşı böyle yaptı, İslam akidesi ki sağlam, saf akidelerine karşı böyle yapız. Ben köp derslerimde aytaman. Yegane yeçim İslam. Avrupa ittifakı billa boğalıp yeryüzünü ıslah kıleyli deydi. Dünya boyunca teşkilatlar toplanıp yeryüzünü onlayli deydi. Ve bu yada birinci yeryüzünü onlaşligimiz için İslam dinini karalaşımız kere deydi. Bişkek'e ketemen deyip oşki yolge çıkmayan adam deyip bular. İslam'dan başka yeçim yok. Allah Teala'ya kasem içip eytemen İslam'dan başka yeçim yok buradırlar. En birincisi kalbimiz onlayımız. Karayın beni, bana bu cahide padişahını gapını karayın. Bir haçır eşek yolda kakılıp çüse Allah menden sonra edetti gidi yaptı. Demek ki yolda onlap koymadın deyip. Hani buradırlar özümüz diyen muamma boliyatken bu ise amel kılamayatken bulsak muammayımız nime deyken Allah'ını yakından tanımasligimiz ahiretke toluk işanamasligimiz. İman mihnetini kılış diyem şunu üstüde mihnet kılışımız gerek. Özümüz diyem. Hatınımız namazlarını yaşa okuma yaptı mı birinci kıla diyen narsamız şu ikide narsa. Şimdi neyi ahirette inkar kılışan insanlar? Bugün kim inkar kıladı dese ateistler inkar kıladı ahirette. Eskiden Mekke müşriler inkar kılgen. Amma yetesâlûn anin nebeyl azîm allazîhum fîhî muhtarifûn. Aslı ikiye bölünüşken idi. Bazıları ahiret bu meydi kabirden tırılmayemiz ise bazıları tırıladı desin. Bugün braderler bu Yunan felsefesi deyip kalmaz. Ha? Filosofya. Filosofya akideki zıt bugün derslerdi köp yapıradı. Kinolar gayri dinlerini, videoları Müslüman ümmeti gemene şu şübhelerde taşış bilen köp meşgul olar. Çırağıyla gibi bir uruşunu köresiz, siz kızık adıgan cihet başka bulatdı. Ama onun arkasında sizi akideyiz berbat kıladigan nersler var. Ular
oxirat qayti oxirat yo'q, inson qaytib tirilmaydi degan tashviqot qilyapti yer yuzi bo'yicha. Kecha kuni aytdim, ilmoniylik aqidasi keng tarqayapti. Qanaqa dinda bo'lsang bo'l, ammo shahvating bilan yasha. Bugun bizga kirib kelyaptimi, kelmayaptimi shu narsa? Yoshlarimizni qamrab oldi internet balosi. Ular o'sha oxiratni inkor qiladigan kishilarni shubhasi ikkita narsadan kelib chiqadi. Bittasi shahvat bilan oxiratni inkor qiladi. Bu nima degani? Ishonadi oxirat borligiga. Faqatgina bir kibr qiladi. Kibr qilib qabul qilgisi kelmaydi. Yo bo'lmasam bir dunyoviy g'araz uchun Nobel mukofotini olishlik uchun qancha professorlar bugun Allohni taniyapti. Insob qilganlari nima qilyapti? Islomga kiryapti. Chunki ximiya bo'lsin, fizika bo'lsin, geografiya bo'lsin, hammasi Allohni tanitadi, iloji yo'q bu narsa. Anatomiya Allohni tanitadi, dot devorasi anatomiyani o'qiydigan bo'lsangiz. Mumkin emas, qalam oddiy bir qalam, oddiy peska blok o'z-o'zidan bo'lmaydi. Bitta usta uni loyini solib, suvini solib peska blok chiqaradi. Anatomiyani o'qigan odam qanday mukammal inson o'z-o'zidan bo'lishi mumkin deydi. Qabul qiladi hammasi. Faqat ba'zilar mana Nobel mukofotini ko'rsatadigan bo'lsangiz, küfür üstüge kurulgen, beriladigan mükafatlar. Katta bir keşfiyat kıladı, fakat bunun arkasından Allah'ın adamlar ki tanıt edigen bu sen, vermeyimiz dese, doldu deydi. Tanıtmayı kahraman deydi. Bir ağır mükafatı deydi. Şuna kadar dünyayı garazlar bilen, ahiretini inkar kılıp, Allah'ını kabul kımıyotkenler var. Bu şehvet bilen kabul kımıyotkenler, inkar kılıyotkenler ahiretini. Şübhe bilen inkar kılıyotkenler ve bu köpçiligimizde bu kalışı mümkün. Oxiratni shubha qilyapmiz. Asosiy shubhamiz ikkita narsada bo'ladi. Ya'ni biz emas, o'sha oxiratni qaytib tirilishlik yo'q degan insonlarning shubhasi ikkita narsa asosiy. Demak, shahvat bilan inkor qilgan kishiga hujjat keltirishlik shart emas, to'g'rimi? Chunki o'zi biladi u. U faqatgina endi haqqi itoat qilish kerak bo'ldi. Shahvatini olib tashab, bo'ldi, oxirat haq deyish kerak. Ikkinchisi shubha bilan keladi. Shubha bilan oxiratni inkor qiladi. Qanday qilib inson chirib ketganidan keyin qaytib tirilishi mumkin deydi. Birinchisi, oldingi payg'ambarlar aytmagan, bitta Muhammad alayhisolatu vasallam xabar bergan oxirat haqida deydi. Bu payg'ambarlarning hayotini tanimagan johil kishining so'zi. Odam alayhisolamdan boshlab Muhammad alayhisolatu vasallamgacha hamma o'tgan payg'ambar insonlarni oxiratdan ogohlantirdi. Hamma payg'ambar samoviy dinlarni buzilgan bo'lsa ham, samoviy dinlarni asos aqidasini kuzatadigan bo'lsangiz, yahudiylikda ham, nasroniylikda ham oxiratga iymon bor. Birinchi shubha noo'rin. Hamma payg'ambar aytgan ekan oxirat haqida, aytgan ekan. Eng katta shubha, iblis eskitdan insonlarni chalg'itayotgan katta shubha, chirib ketgan suyaklarimizni qanday qilib yana billa bo'ladi? Qanday qilib nima bo'ladi? Tarkib topadi bu suyaklardan qanday yana yaralamiz degan katta shubha bor. Bu iblis eskitdan bu shubhani berib kelgan insonlarga. Men ko'p aytaman akalarim. Qalbimizga sof Qur'oni Karim bilan aqida tushmas ekan, bu qalbimizni shubhalar egallashni boshlaydi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin va muslimatin. Janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning aytgan so'zlari. Har bir musulmon ayol va erkakka ilm o'qishlik farz dedi. Qanaqa ilmlarni o'qish kerak? Birinchi sog'lom aqidani dalillar bilan o'rganib olishimiz kerak. To ertaga bir g'ayri din sizga shubha tashasa, ichingizdan unga raddiyalar chiqish kerak. Bo'lmasam, aytganimizdek shubha kelsa ta'sirlanib qolaveramiz. Ey rostdan ham oxirat haqmikin? Ey Alloh yo'qmikin? Shubha kelib qolaveradi insonga. Shuning uchun Qur'oni Karimda alhamdulillah ilm o'qib olganingizdan keyin shubha muammosidan qutulasiz. Aytayaptiki, bu eski shubha bo'lib payg'ambarimiz alayhisolatu vassallamni davrida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka ahlini, birodarlar, ey Makka ahli, ertaga Allohning huzurida hammamiz tirilamiz, hisob-kitob haq, o'zingizlarni o'nglanglar deb da'vat qilgan mahalda Makka mushriklari qarshi bo'ldi. Shu Makka mushriklaridan biri Ubay ibn Xalaf payg'ambarimiz alayhissalotu vassallamga
keldi-da chirigan suyaklarni ko'tarib, qo'li bilan bunday uqalab turib, bunday qilib havoga chachib yubordi. "Ey Muhammad," dedi. "O'zingcha o'ylaysanmi, Alloh mana shu chirib havolarga tarqab ketgan suyakdan biz qaytib tirilishligini o'ylaysanmi?" dedi. Alloh subhanahu va taolo javob beryapti. Yasin surasida ko'p masjidlar juda ko'p o'qiydi bu surani. Qarang, aytayaptiki, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam aytdi, "Ha," dedi. "Mana shu suyaklardan Alloh subhanahu va taolo o'liklarni tiriltiradi," dedi. "Va seni ham tiriltiradi," dedi. "Va seni," dedi, "to'g'ri jahannamga kirgizvoradi," dedi. Alloh subhanahu va taolo Yasin surasining oxiridagi oyatlarni nozil qildi. "Avalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idza huwa khasimun mubin va daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyil izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim." Inson ko'rmadimi? İnsan görmedi mi? Bir nütfeden yaratkenliğimiz ne? Siz şu dereceye yetipsiz de bir mehal özizem cirkene diyen nütfemez mi diz? Kandayı kılıp insan öp kaldız. İnsan görmedi mi biz hakir bir nütfeden onu yaratkenliğimiz ne? Fe izâ hasîmun mubîn. Biz onu yaratıp unga küç kuvvet mal ata etkenimizden kegin banagah u bizlerge açık aydın düşman boldu. Übey ibn Halef'ti kim yaratken idi? Açık düşmançılık kılıçtı başladı Allah Teala'ya. Ve darabe lana meselen ve nesiye halka. Biz gözüce suyeyle tarikat varıp misal kıladı özüce. Kandı kılıp Allah tırıltırad deyip. Ve nesiye halka. Özünü yaratılışlığını unutup koydu. Özünü nütfeden yaralganlığını unutup koydu. Aytin, kul yuhiha, Ubeyimni xalafga aytib qo'ying. Uni avvalgi marotaba yo'qdan bor qilgan Alloh taolo bor qiladi dedi. Hozir chiriganimizdan keyin qabrning ichida urug'imiz qoladi. DNK hujramiz qoladi o'sha joyda. Hujramizdagi DNK nimalari, programmasi. Bor narsani bor qilib qo'yish Allohga oson. Halbuki Allohga qiyin oson narsani o'zi yo'q. Anshaha awwala marra. Yo'qdan bor qilgan zot uni tiriltirading. U hamma narsani barcha yaratgan zot mahluqatini biluvchidir. Oyatni davomida keladi. Awalaysa allazi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum. Samovatni va yerni yaratgan Alloh u yana odamlarga o'xshaganda yaratishga qodir emasmi? Halbuki boshqa oyatda keladi, osmon yerni yaralishi odamni yaralishidan aslida murakkab narsa. Biz inkor qilayotgan narsamiz, qaranglar, men juda ta'sirlanaman. Shu Allohni inkor qilayotganlar qandaydir teoremalar asosida inkor qilishadi. Darwin teoremasi asosida inkor qiladi. Lekin teoremalarni kuzatib chiqadigan bo'lsangiz, yosh bola ham bundoq qilib turgan yosh bola ham kulgisi keladi. Inson maymundan yaralgan deydi. Kulgisi keladi haligi narsalarni. Endi o'z isbotini topgan, Qur'oni Karim bilan o'z isbotini topgan, ilm-fan bilan isbotini topgan so'zlarni qabul qilgisi kelmaydi. Faqat ergashayotgan narsamiz shahvat, birodarlar. Demak, shubhalari botil bo'ldi bularda, oxirat yo'q degan kishilarda. Alloh subhanahu va taolo boshqa oyatda aytadiki: "Va yaqulul insan a iza ma mittu la sawfa ukhraju hayya aw la yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a." Inson aytadi: "O'lganimdan keyin yaqinda yana tirilamanmi?" deydi. U inson eslamayaptimi? Albatta, biz uni avval hech narsa bo'lmagan holda, ya'ni hech narsa bo'lmagan edi, yo'q edi, yo'q holda uni avval yaratdik-ku, deyapti. Haqiqatan o'ylang, yo'q edik, yaraldik. Endi bor narsani yaratishlik osonroq emasmi?
imkoniyati ko'proq emasmi? Endi isboti, yana hali faktlar keladi birodarlar, qaytib tirilishlikni haq ekanligi, imkoni juda ham ko'p ekanligi hali ilm fan bilan bugun isbot bo'lganligini aytib o'tamiz. Shunday bo'lib, mana qaytib tirilishlikni, o'lgandan keyin qaytib tirilishlikka iymon juda ham muhim ekanligi va qaytib tirilishlikni inkor qiluvchilarni shubhalari va ularni javoblarini bilib oldik. Endi chorshanba kungi darsimizni, qiyomat alomatlarini kattalari sodir bo'lgandan keyin nima ishlar bo'lishligiga kirishamiz. Demak, eslasanglar, chorshanba kungi darsimizda katta alomatlar sodir bo'lib, quyosh mag'ribdan chiqdi. Hamma musulmonlar, iymoni bor kishilar asta-sekin shamol bilan o'lib ketishdi va yer yuzida kim qoldi? Kofirlar qoldi. Yamandan chiqqan o't kofirlarni bir joyga to'pladi hammasini. Endi hamma inson kofir bo'lganligi uchun, musulmon yer yuzida mu'min qolmaganligi uchun ba'zi hadislarda keladi, Alloh Alloh degan so'z yer yuzida boqiy ekan qiyomat bo'lmaydi deydi. Biz aytib o'tdik buni sababini. Yer mu'min kishi uchun qarorgoh edi. Yer yuzida birontasi Alloh demay qoldi, yer yuzi o'z-o'zidan insoniyatga harom bo'ladi. Va oxirgi kun keladi birodarlar. O'shanda hamma kofirlar qiyomatni dahshatini ko'rishadi endi. Insoniyatning eng yomonlariga qiyomat voqiy bo'ladi deydi. Chunki qiyomat o'ta dahshatli. Alloh subhanahu va taolo aytibdi: "Va nufixa fis-suri fasaiqa man fis-samawati va man fil-ard illa man sha Alloh, thumma nufixa fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun." Darsimiz mana shuning asosida, mana shu oyatning asosida sur chalinadi. Va osmondagi va yerdagi barcha narsa halok bo'ladi. Magaram Alloh taolo xohlaganlar qoladi. So'ng ikkinchi marotaba sur chalinadi. Qarabsizki, hamma insonlar qabrlardan chiqib keladi, Alloh taologa ko'z tikkan, buyrug'iga, amriga ko'z tikkan holda deyapti. Sur nima birodarlar? O'sha kofirlar yig'ilgan mahalda sur chalinadi. Sur nima? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bir arabiy kishi so'radi. Ya Rasululloh, sur nima dedi? Qornun yunfaxu fihi dedi. Haligi hayvonlar shoqida urushda shoqdan nima qilishgan? Sur qilgan, karney qilgan. Tushundinglarmi? Shoqdan karney qilishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunga o'xshash narsa deyapti. Unga puflanadi deyapti. Lekin bu juda katta narsa. Isrofil alayhisalom bu surni choladi. Bu surni cholishlikni buyurilgan farishta kim ekan? 4 ta farishtani bittasi Isrofil alayhisalom. Isrofil alayhisalom arshni ko'tarib turgan hamalatul arsh maloikalaridan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hamalatul arsh, arshni ko'tarib turgan farishtalarning ta'rifini shunday aytadi. Ularni bittasini qulog'ini yumshoqligidan yelkasigacha bo'lgan masofa 500 yillik masofa deydi. Mana shu Isrofil alayhisolam surni chaladi birodarlar. Bu sur chalingan mahalda ulamolarimiz oyatlardan jamlab shu ta'rifda aytadi, sur asta-sekin chalinishni boshlaydi deydi. Borgan sari kuchayaveradi, borgan sari kuchayaveradi deydi. Surni avvali hushdan ketish bo'lsa, oxiri halokatga olib boradi deydi. Va sur chalinishlik bilan mana bu koinot o'z intizomini yo'qotadi. Osmonlar yorilishni boshlaydi birodarlar. Tog'lar o'rnidan qo'porilishni boshlaydi. Xuddi bulutlarga o'xshab qoladi tog'lar deydi. Dengizlar o't bo'lib, alangi bo'lib yonadi deydi. Buni ham hozir ilm fan bilan isbot qilamiz. Qanday qilib suv yonishligini. Koinot qisqasi birinchi sur chalinishlik bilan nima bo'ladi ekan? O'z intizomini yo'qotadi ekan. Yulduzlar har tarafga sochilgan, quyosh, oy o'ralib nurini yo'qotib qo'ygan holatda bo'ladi ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytibdi, surni chaladigan Isrofil alayhisolam, sen surni chalasan deb vazifador qilingandan beri surni og'ziga olib ko'zini arsh tarafga tikib turibdi deyapti. Ko'zi porloq ikkita yulduzga o'xshab turibdi, yana el deydi. Nega ko'zini u yoqqa tikib olgan deyapti? Alloh taolo surni chal deb buyursa, qarab o'sha miqdorchalik Allohning buyrug'ini bajarishdan kechikib qolmaydi deb ko'zini tikib turibdi deydi. Alloh taoloni taniganlar boshqacha bo'ladi birodarlar.
biz yaqindan tanıyamayapmiz-da. Jibril aleyhisselam haqiqiy suratini Muhammad aleyhisselatu vesselam aytadi. Men Jibrilni ikki marotaba haqiqiy suratda ko'rdim deydi. Bir marta ko'rganimda qanotlarini yozib olgan ekan 600 ta qanoti bor edi Jibril aleyhisselam deydi. Oralardan durga o'xshagan narsalar to'kilib turgan edi deydi. Qanotini yozgan mahalda ikki ufuq tarafini to'sib qoldi deyapti. Ufuq degan u yoqqa bu yoqqa qaraganingizda ko'z yetib boradigan joylar. Shu Jibril aleyhisselam Allohning huzuriga chiqqanda Allohning gapini eshitganda shu darajada qo'rqib hushidan ketib qoladi ekan. Birodar, "Va ma qadarulloh haqqo qadrih." Biz Allohni haqqichalik qadrlay olmayapmiz. Uni oyatlari gapirilsa bemalol qarshi bo'lib, uni hukmlari gapirilsa itoatsizlik qilyapmiz-ku. Buni sababi "Va ma qadarulloh haqqo qadrih." Alloh taoloni haqqi ros qadrlamayapmiz biz. Ammo ertaga uni huzurida tirilganimizda biz kimga itoatsizlik qilganimizni yaxshi anglaymiz. Ming afsus kech bo'ladi. Qarang, bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayapti. Demak, sur chalinishligi bilan yer yuzida juda ham katta o'zgarishlar sodir bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo aytayapti: "Al-qariya mal-qari'a va ma adroka mal-qari'a." Qattiq qoquvchi, gumburlagan shunday qiyomatda bir ovozlari bo'ladi ekan birodarlar. U gumburoq ovozlarni nima ekanligini ey Muhammad siz tushunmaysiz baribir deyapti. Bilmaysiz, qayerdan ham bilasiz bu narsalar deyapti. Yawma yakunun nas kal farashil mabsus. U kunda insonlar qo'rquvdan atrofga tizg'ib ketgan parvonalarga o'xshab qoladi deyapti. Parvona degan o'sha hasharotlar, kapalak shunga o'xshagan narsalar. Odamlar qo'rqqanidan har atrofga tizg'ib ketadi deydi. Va takunul jibalu kal ahnil manfush. Tog'lar esa titib yuborilgan parga patga o'xshab qoladi deyapti. Mana shu tog'lar. U kunda o'zgarishlar sodir bo'lyapti. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila. Yer bilan tog'larni qattiq titroq tutadi deyapti. Va tog'lar mayda qum parchalariga ajrab ketadi. Fa idan shaqqati as-sama'u fa kanat wardatan kaddihan. Osmonga qarasa osmon deyapti. Qizdirilgan yog' bor-ku qizdirilgan. O'sha qizdirilgan yog' kabi qizg'ish tusga kirib qoladi deyapti. O'zgarib ketyapti, hamma yo'q. Wa shaqqati as-sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Osmon yoriladi. Ko'radi buni. Va osmon u kunda zaif bo'lib qoladi. Ash-shamsu wal qamaru mukawwaran yawmal qiyamah. Quyosh ham oy ham qiyomat kuni o'z nurlarini yo'qotadi. Wa izal kawakibun tasarat. Yulduzlar har tarafga sochrab ketadi. Fa izal biharu sujjirat. Dengizlar qizdiriladi deyapti. Wa izal biharu fujjirat wa izal biharu sujjirat. Fujjirat dengizlarning oralari ochilib, dengizlar bir-biriga qo'shilib ketadi. Va sujjirat va dengizlar tandur kabi qizdiriladi deyapti. Ya'ni dengizlar o'tga aylanib ketadi ekan. Buni bugun ilm fan ham isbot qildi. Suvni moddasi nimadan iborat? Vodorod kislorod. Ya'ni hidrogen dioksid. Ya'ni ikkovi ham gaz moddasi, qarang. Ikkovi gaz moddasini bir-biridan ajratsa gaz bo'ladi. Ya'ni suvni bir-biridan ajratadigan bo'lsa, suvni parchalaydigan bo'lsa gaz moddasi bo'ladi. Va bu juda katta yong'inga sabab bo'ladi. Imkoniyati bor ekan suvni yonishini. Suvni Alloh subhanahu va taolo shunday o'zgartirib qo'yadi, parchalanadi suv, va o'z-o'zidan yonib portlashga tushadi. Dengizlarni hammasini kofirlar qaraydiki, dengizlar yonayotgan bo'ladi, birodarlar. Ya'ni koinot umuman o'zini iz chizig'idan chiqib ketadi. Shunday dahshatli bo'ladigan qiyomat kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayapti: "Fa kayfa tattaquna in kafartum yawma yaj'alul wildana shiba." Agar sizlar kofir bo'lsanglar, yosh go'daylarni cholga aylantirib qo'ydigan kundi yomonligidan qanday saqlanasizlar, deyapti. Shu darajada qo'rqinchli bo'ladigan yosh go'daylari sochlari oqarib ketadi ekan. Bugun ilm fan buni isbot qildi. Insonning soch tezda oqarishligi imkoniyati borligi qo'rquvdan asoratidan.
Yosh gudeylarda shu darajada dahshat, osmonlar yorilgan, tog'lar joyidan jilayotgan, dengizlar olovga kirgan yosh gudeylarni sochlari oqarib ketadigan kunda qanday saqlana olasizlar deyapti, agar amal qilmasanglar. Birodarim, oldimizda turgan kun oson kunlar emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng aqlli odam edi. Ammo Rasululloh oxirat uchun yashadi. Haqiqiy aqlli odam kim desa, dunyoga aldanmasdan chinakam hayot uchun yashaydigan. Bir ko'prikka uy solib olgan odam bormi? Ko'prikka uy solib olgan odam bo'ladimi? Aqlli demaymiz biz uni. Ammo dunyoga e'tibor berib, dunyoga qattiq abadiy qolishga harakat qilayotgan odam ko'prikka uy solgan odamga o'xshaydi. Dunyo narigi tarafga o'tadigan bir ko'prik misoli. U tarafda katta narsalar kutyapti birodarlar. Hur qizlar, jannatlar, qasrlar, amal qilmaganlar esa uni qarshisida jahannam kutyapti. O'zimiz aqlli deb bilsak, hayotimizni o'zgartiraylik. Yana u kunda dahshati yawma tarawunaha tadhalu kullu murdiyatin amma ardaat va tadau kullu zati hamlin hamlaha va taran nasa sukara va ma hum bisukara walakin azaballohi shadid. U kunda siz ko'rasiz, homilador xotinlar emiziklik ayollar emizayotgan bolalarini unutib qo'yadi va homilador xotinlar homilalarini qo'rquvdan tushirib qo'yadi. Odamlarni mast holatda ko'rasiz. Aslida ular mast emas, lekin Allohning azobi qattiqdir deyapti. Endi o'sha sur chalingan mahalda hamma insoniyat o'ladi ekan. Farishtalarda hammasi o'ladi ekan. Illa man sha Alloh. Alloh xohlaganlar qoladi ekan. Ulamolarimiz aniq bir gap aytmagan kimlar qolishligi, lekin Jibril alayhissalom, Malakul Maut jon oladigan farishta, Isrofil alayhissalom sur chalayotgan Mikoil alayhissalomlar qoladi deydi. Sur bilan o'lmaydi bular deydi. Lekin bular ham o'ladimi desa, rojih qavlda o'ladi ekan. Alloh subhanahu va taolo aytibdi: "Kullu man alayha fan va yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram." Hammasi foniydir deyapti. Allohdan boshqa hamma narsa foniydir, tugaydi deyapti, o'ladi deyapti. Magaram jalolat va ikrom sohibi bo'lgan Allohning yuzi qoladi. Bitta Alloh o'zi qoladi deyapti. Va Alloh subhanahu va taolo qolganda aytadi ekan. Qur'oni Karimda kelyapti. Yawma natwi as-samaa'a katayyi as-sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu va'dan 'alayna inna kunna fa'ilin. Albatta biz samovatni osmonni deyapti. Xuddiki maktub yozilgan maktubni o'ragani kabi o'rab qo'yamiz deyapti. Ya'ni maktub yozib nima qilingan? Bunday qilib o'rab turib jo'natilganda, to'g'rimi? Alloh subhanahu va taolo osmonni shunday qilib o'rab tashaymiz deyapti. Avval qanday yaratgan bo'lsak, o'sha holatga qaytaramiz. Bu bizlarning zimmamizdagi haq va'dadir. Inna kunna fa'ilin, buni biz qilamiz deyapti. Hadisda keladi, Umar ibn Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu aytadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilar: "Alloh taolo samovatni qiyomat kuni o'raydi. So'ng uni o'ng qo'li bilan oladi. Aytadiki, men podshohman. Aynal jabbarun, aynal mutakabbirun. Zo'ravon hukmronlar qani? Mutakabbirlar qani?" deydi, deyapti. Ya'ni hamma o'lib ketdi-yu. Kibr qilayotganlar, Alloh unga bergan pulini, hukmronligini suiiste'mol qilib noo'rin ishlatayotganlar, aynal jabbarun degani kim ekan? Zo'ravon hukmronlar qani deydi ekan. Firavn ana robbukumul a'la deganmidi? Nima bo'lasiz o'sha holatda? Nima deb o'ylaysiz? Firavn qayerga ketasiz? Birodarim, o'zimiz kelaylik. Namozga kibr qilayotganlar, ibodatga kibr qilayotganlar o'zimizga kelaylik. So'ng yerni ham boshqa qo'li bilan o'rab, boshqa qo'li bilan oladi ekan, aytadiganki, men podshohman. Qani zo'ravon hukmronlar, qani mutakabbirlar deydi ekan.
Abu Hurayra radıyallahu anhudan rivayet kıladı. Birinci sür çalınıp nima bo'ldi? Hamma öldü. Koinot o'zgarishni boshladi. Bu o'zgarish qachongacha davom etadi ekan? Birinchi sur chalinganidan endi ulamolarimizni dalillar asosida qilgan fikrlari. Birinchi sur chalinishidan boshlab to jannat ahli jannatga, jahannam ahli jannat jahannamga kirib olguncha koinotda o'zgarish bo'laverar ekan. Uni o'zimiz ko'ramiz ekan birodarlar. Qabrdan tirilganda ham ko'rasiz. Hali oldimizda katta ishlar turibdi. Abu Hurayra radıyallahu anh aytibdi, birinchi sur chalinishlik bilan ikkinchi sur chalinishlik. Birinchi sur nima uchun chalinadi ekan? Hamma insoniyat o'lib, koinot izdan chiqishlik uchun. Ikkinchisi nima uchun chalinadi ekan? Tirilish uchun. Ikkov nafxani, ikkov surni chalinishlikning orasi 40 dedi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Ammo 40 kunmi, 40 oymi, 40 yilmi ma'lum bo'lmadi. Ya'ni 40 dedi. Buni o'rtasida nimalar sodir bo'ladi? Hamma insoniyat o'l bo'lgan va hamma insonlarni jasadlari chiriydi ekan. Illa Alloh xohlaganlarni chirimaydi. O'tgan safarda o'tdiga payg'ambarlar jasad chirimaydi. Keyin Alloh subhanahu va taolo osmondan bir yomg'irni yog'diradi ekan. O'sha yomg'ir bilan xuddiki loviya qanday unib chiqsa, insonni jasadi unib chiqadi ekan. Qabrdan tirilishni sifat haqiga sifatiga o'tamiz. Inson qanday qilib chirib ketgandan keyin qabrdan tiriladi? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayapti, diqqat qilinglar bu hadisga. Kull ibn adama ya'kulu turob illa ajba zanab. Minhu xuliqa va fihi yurakkab. Odam farzandini hamma narsasini yer yeb tashlaydi deyapti. Hamma narsasi degani suyaklarigacha chiriydi ekan. Magaram ajbu zanabni yer yemaydi deyapti. Odam o'shandan yaralgan va o'shandan qaytib chiqariladi dedi. Diqqat qiling hadisga. 14 asr oldin ilm fan, ya'ni dunyoviy ilm fan o'z hali isbotlanib chiqmagan davrlarda gapirib qo'yilyapti bu. Insonda jasad chiriydi ekan, magar ham bitta narsasi chirimaydi ekan. Nima ekan u? Ajbu zanab. Bizda dong'aza deydi. Ma pozvonochnik bor-ku, umurtqa pog'onasini oxirgi qismidagi suyak. Ha? Ma umurtqa pog'onamiz oxirgi qismidagi suyak. Ona shu suyak chirimaydi deyapti. Ya'ni uni ichida bitta modda bor. Uni ichida hujayra bor, kletka bor. Bizi programmamiz joylashgan o'sha joyda. Ko'zimizning rangi, ovozimiz, sochimiz, bilyapsizmi, erkak ayolligimiz, DNKmiz joylashgan uni ichida. Buni topdi bugun ilm fan DNK borligini. To'g'rimi? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytayapti, o'sha ajbu zanab chirimaydi dedi. Odam shundan yaralgan dedi. Endi qarang buni. Yaqin davrlarda olimlar, ya'ni dunyoviy olimlar buni isbot qilib chiqishdi. Odamni birinchi yaralgan hujayrasi qayerda turganligini topishdi. Buni avvalgi darslarda aytganmiz, to'g'rimi? German olimi qilgan deb. Vaqtimiz tor, aytmayman bu narsalarni, kirishmayman, faqat ishora qilib qo'yaman. Internetdan istab topib oling agar. Ya'ni bu degani, birodarlar, ilm fan ham qaytib tirilishlikni isbot qilib chiqdi. Qabul qilishla qoldi insoniyat. O'sha olim nimani isbot qildi? Odamni birinchi hujayrasi nima ekan deb u German olimi onani ichidagi o'sayotgan embrioni olib turib, uni tekshirdi. Tekshirib insonni birinchi o'sha ona bilan otani suvi qorishgan mahalda hujayralar ko'payishidan oldin birinchi hujayra shakllanadi. To'g'rimi? Ona bilan otani suvi qorishgandan keyin xromosomlar bir-biriga o'tgandan keyin birinchi rivojlanish yuzaga keladi. Odamning jasadi rivojlan bo'lgandan keyin o'sha birinchi hujayra dong'aza qismiga kelib joylashadi ekan. O'sha hujayrani hali dong'azaga joylashishdan oldin u German olimi oldida Nobel mukofotini oldi bu uchun. Faqat buni orqasidan oxiratda Alloh isbot qilmadi u. Faqat topdi shuni. O'sha narsani moddani olib turib, birodarlar, birinchi qaynoq suvda qaynatib ko'rdi. O'ltirishga harakat qildi. Rasa qaynatdi-da, yana xuddi o'sha narsani onani bachadoniga qo'ydi. Onani matkasiga qo'ydi. Haligi qaynoq suvda qaynagandan keyin ham matkaga tushishi bilan o'sib ketaverdi, ya'ni rivojlanib.
Bu bilan Nobel mukofotini oldi. Va bundan keyin Yaponlar tahqiqot qilib, o'sha moddani, o'sha hujayrani olib turib, eng qattiq o't bo'lgan lazer bilan kuydirishib ko'rdi. Buni internetga kiring, Wikipediyaga kiring, topasiz. Turibdi ochiq oydin. Haligini rosa lazer bilan kuydirib, yana onani bachadoniga qo'yuvdi, yana o'sib ketaverdi. Buni o'lishligini imkoni yo'q ekan dedi. Tushunyapsizlarmi? İmkanı yok iken bu narsanın yoğup geçişini dedi. Oşa madde, köz ılgalamaz madde, insanda dongaza kısmı kelip caylaşadık. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam 14 asır aldığını ayeti yaptı bunu. Mene şundan adam yerelgen diye yaptı. Bunun imkanı bari ki hem yoğup geçişti. Eke sizi programmayızı ifade kılıyatken hücreyreni yok bu geçişinin imkanı yok indi. Kabirde çirip getirdi suyeler ama sizi uruğuyuz programmayız tura uğradı. Şey yapız mı? Allah Subhanehu ve Teala biz ularını çirip getiyenden keyin suyelerin cemlep koyuşumuz imkanı yok değişti mi ular da yaptı. Hele biz ularını barmağ uçları geçeyi kaytırttık gelip koyuşke kadırımız da yaptı. Barmağ uçu degen de eskiden alımlar barmağ uçu en kiçkine aza bugün üçün şunu keltirdi dese bugün yine ilim fen ispat kıldı ki insanda okşamaz en asosiy joyi bu barmoq izlari dedi. Alloh subhanahu va taolo aytayapti, hali sizlarni programmalar, hali sizlarni qanday shakldaligilar shu darajada aniq yerda ichida saqlanyaptiki, barmoq uchidagi chiziqlaringizgacha o'sha asl holatda tiriltiramiz qiyomat kuni deyapti. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam hadisda aytayapti. Inson yolong'och va xatna qilinmagan holatda tiriladi deyapti qiyomat kuni. İkinci madde çıkıyotken mahallimiz anadan tugulgen dey ösemiz eken. Fakat birincisi ananı karnıdan tugulgen bosa ikincisi kabir diçiden tugulup çıkamız eken. Diyenkamızda hatna kılınmagen halatta mıdik? Şunu deyemedi ki en abdeşe gendin doğru mu? Şimdi o programman içi de uca izen barı da aslı da. Şunun için Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sizler kıyamet günü hatna kılınmagen halatta tırlasılar diye yaptı. Allah ve Resulü bile uçurak. Hatırcan bolilar tırlaslar. İbn Abbas ayet yaptı, dünyada peşe yaşap koygen bize kıyamet günü hakkı rast peşe yem tırlad dedi. Özümüzce oylamaylık asan dedi biraderler. Ölsek yoğup getemiz dedi. Hayvan yep de şeydi mi? Hava geç aç var adamı sizi yandırıp. Lazerde küymegen madde turadı hemen cayda. Ken yomg'ir nimaga o'xshagan yomg'ir tushadi deyapti. Shudringga o'xshash yomg'ir yog'adi deyapti. Vallohu alam yomg'ir bilan Alloh taolo undirib oladi biz. O'sha turgan moddadan bizni chiqarib oladi Alloh subhanahu taolo. Bundan boshqacha kayfiyatda ham chiqarib olishga qodir Alloh taolo. Bo'l desa bo'laveradi birodarlar. Bu moddani asli keragi ham yo'q aslida Alloh chiqaraman desa. Lekin bu inkor qilayotgan mana bu o'zicha o'zini olimman deydigan kishilarga gapdi bu. Olimman deb johillik qilayotgan kishilarga gap. Allohni tanimagan inson yer yuzida hamma universitetda o'qigan bo'lsin, bir tiyin uni o'qish. Shunday qilib birodarlar, qabr yoriladi ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam birinchi qabrdan chiqiladi ekan. Shunday qabrlar yorilganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi qabrdan chiqadi ekan. Endi qabrdan chiqishni boshlanadi birodarlar. Tasavvur qiling. Tirilib qoldingiz. Bitta qabrga ko'p odam qo'yilgan, yonida onasi, otasini yoniga qo'yganlar bor. Shunda qabrdan chiqilyapsiz, dadangizni ko'ryapsiz, onangizni ko'ryapsiz. Nima deysiz ekan? Yaxshimisizlar, tuzimisizlar deysizmikin? Oyatga qaraymiz. Summa nufiha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. So'ng ikkinchi marotaba sur chalinadi. Ruhlar olimlarimizdan biri aytadi, o'sha surni og'ziga ruhlar to'planadi deydi, insonlarning ruhlari. Va sur chalinganda hamma ruhlar o'zini jasadini topib boradi va birdan tirilib qoldingiz. Fa idahum qiyamun yanzurun. Oson. Haligi undirib oldi Alloh subhanahu taolo, ruh kirdi, qarasangiz tirilib qoldingiz. Endi boshlandi birodarlar hamma narsa. G'ibat qilganingiz sizga tushadi. Birodar pulini yeb qo'yganingiz, namoz o'qimagan kunlaringiz, hamma problemalarni eslashni boshlaysiz.
Bu problemalar eslegenden keyin nima bo'ladi? Fa iza ja'ati sohha qattiq qichqiriq insonlarni dahshatga tushirib qo'yadigan qattiq qichqiriq ikkinchi sur chalingan mahalda yawma yafirul mar'u min akhihi va ummihi va abihi va sohibatihi va banihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughni. Kishi u kunda yaqin do'stidan, akasidan, og'a-inisidan qochadi. Onasidan, otasidan qochadi. Xotiniyu bola-chaqasidan qochadi deyapti. Qabrdan chiqdingiz, onangiz yoningizdan chiqyapti, otangiz yoningizdan chiqyapti, akangiz yoningizdan chiqyapti. Hammasidan qochishga tushasiz ekan. Chunki har bir odamni g'amga tushirib qo'yadigan ishi bo'ladi kun deyapti. O'zingiz dardingiz boshlandi. Alloh huzurida najot topib uni roziligini olib jannatga kirib olishlik, jahannamdan qutulib qolishlik asosiy g'am bo'ladi birodarlar. O'sha kunda bugungi qilgan gunohlaringiz sizni xursand qilgan bo'lamidi? O'sha qabrdan chiqqaningizda bugungi namoz o'qimagan, beparvo o'tkazayotgan vaqtlaringiz, arzimas shahvat tiketidan quvib turib Allohning ahkomlarini tark qilgan kunlaringiz sizni rozi qilgan bo'lamidi birodarim? Pullaringizni qizg'onib, Alloh yo'lida sarf harajat qilib jahannamdan o'zingizni mana shu dunyo o'tkinchi dunyoda qutqarib olgan bo'lganingiz sizni xursand qiladimi yo dunyoingizni qizg'onib yotganingiz sizni xursand qilgan bo'ladimi? Yaqulul insanu yawma idzin aynal mafar. U kunda inson qayoqqa qochib qolsam bo'lasikin deb qoladi deydi. Qayerga qochasiz? Qayerga qochasiz? Yana qabrdan tirilish. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْصِرُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Ikkinchi marotaba sur chalinganida ular qabrlardan Parvardigor tarafga sug'urilgan hollarda turadilar deyapti. Aytadilarki, ya vaylana man ba'athana min marqadina. Namoz o'qimagan, Allohni tanimaganlar bizni bu qabrlarimizdan kim uyg'otdi deydi. Ya'ni dahshatga tushib, kim bizni chiqardi bu qabrlardan deyishadi. Shunda solih mu'minlar aytadiki, هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنِ. Bu Rahman va'da qilgan kundir bu. Mana bugun o'qiyapmiz, ertaga o'sha Qur'onda eshitganmiz deb bu gapni gapiramiz ekan. Mana Rahman va'da qilgan kundir. Siz xursand bo'lasiz, siz jannatga kirasiz birodar. Shuning uchun siz xursand bo'lib va'da qilingan joydaysiz, kundaysiz. وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Payg'ambarlar to'g'ri gapirgan deb mu'minlar aytadi ekan. Vaqtiki yer eng dahshatli zilzila yerni ushlasa va yer o'zini o'liklari ichidagi o'liklarni tashqariga chiqarsa og'irliklarini va o'sha kunda inson kofir bo'lgan inson bu yerga nima bo'lyapti deydi. Yer Robbisi unga vahiy, Robbingiz unga vahiy qilgan sabab bilan yer o'zini xabarlarini aytadi. Ya'ni har bir yer xabarini aytadigan. Ha, yer ham shohid bo'ladi deydi. Kim nima gunoh qilganmiz, o'sha yer gapir beradi ekan. Odamlar to'da-to'da bo'lgan holatda amallarini, jazosini, mukofotini ko'rishlik uchun Parvardigori taraf boradilar. Kimda kim zarra og'irligichalik yaxshilik qilsa, u kunda ko'radi. Kim zarra og'irligichalik yomonlik qilsa, u kunda ko'radi. O'zi mana bu oyatni ishon olsak, birodarlar, siz mu'min kishi ishonadi bunga. Bizni qo'limizdan yomonlik sodir bo'lmay qoladi. Va qilgan ishimiz yaxshilik bo'lib qoladi. Chunki zarra degani o'sha quyoshni nuri tushib turgan mahalda uchib yurgan uchqunlar, chang uchqunlari o'sha zarra deyiladi. O'shanchalik yaxshilik qiling, yomonlik qiling, muhaqqaq oxiratda ko'rasiz. Darsimizni tugatamiz shun bilan. Oxirgi oyatlarni o'qib qo'yay. U kunda qabrlardan shunday qilib chiqib kelgan mahalda qarang, qanday qilib chiqamiz ekan, Alloh taolo hammasini aytib beryapti. Fatawalla anhum, ey Muhammad, dinga unamaydigan kofirlardan siz ham yuz o'giring. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukir. U kunda notanish bir ishga chorlovchi chorlaydi. Ya'ni qabrdan insonlar chiqqan mahalda mahsharga chorlaydigan farishtalar, hisob-kitobga chorlaydigan. Ey odamlar, yurish bu yoqqa deydigan. Hammani chorlaydigan, yurish bu yoqqa deb. Xushya'an absaruhum, ko'zlari qo'rquvdan quyi bo'lib qolgan bo'ladi deyapti.
dahshatga tushib qolgan odamlar hammas. Ular qabrlardan ka'annahum jaradun muntashir. Chigirtka bamisoli yerdan chiqib atrofga tarqayotgandek qabrlardan chiqiladi deyapti. Chigirtkani kuzatsangiz, chigirtka uruq qo'ygan mahalda bir joyga yuzlab uruq qo'yib tashlaydi. Va boyagi joydan uruq pishib yetilganda bitta joydan yuzlab chigirtkalar birin-ketin manday qilib yansilun, birin-ketin sudralib chiqishni boshlaydi. Va atrofga tarqaydi. Chigirtka o'ta ko'p tuxum qo'yadi va bitta teshikdan juda ko'p chigirtka chiqadi. Shuni singari bitta qabrdan juda ko'p odam chiqib keladi ekan yansilun manday qilib sudralib. Qarang, Alloh taolo tushuntiryapti bizga. Qabrdan shu chigirtka misoli chiqib kelasizlar sizlar deyapti. Muhti'ina ilad-da hamas qabrdan chiqdimi chorlovchi tarafga boradi deyapti. Shoshgancha ketadi o'sha tarafga. Yaqulul kafiruna hadha yawmun asir. Ali radhiyallohu anhu bir kofirga aytgan ekan. Xo'p, sen aytganday oxirat bo'lmasa-yu, men namoz o'qiyotgan odam bari yutkizmayman. Lekin men aytayotganday oxirat bo'lsa, sen holating nima bo'lasin? Endi Ali radhiyallohu anhu ishongan, faqat unga xitob qilyapti. O'zini falsafasi bilan xitob qilyapti. Shu yerda aytadigan kofir, hadha yawmun asir. Ana bugun tugadim deydi-ku. Ana namoz o'qimayotgan, oxiratni inkor qilayotgan dahriylarga xitobimiz. Lekin mu'min bilan kofir barobar bo'lmaydi ekan birodarlar. Mu'min bilan kofir qabrdan chiqayotganda barobar bo'lmaydi ekan. Mu'minlar shunday qabrdan chiqqan mahalda ularni farishtalar kutib oladi ekan. Va Alloh subhanahu va taolo aytayapti: "La yastavi ashabun nar va ashabul janna." Hech qachon jahannam ahli bilan jannat ahli barobar bo'lmaydi hech qaysi joyda. Hatto o'lim mahalda boshlandi-yu, ey pokiza nafs, ey xabis nafs deb ikkiga bo'ldi. Shuning uchun xotirjam bo'ling, namozlaringiz yaxshi o'qib yurgan bo'lsangiz, da'vat yo'lini Makka mushagan bo'lsangiz, ibodatingiz Makka mushagan bo'lsangiz, sizga qo'rqinch bo'lmaydi. Wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ularga hargiz qo'rquv bo'lmaydi, ular hech ham xafa bo'lmaydilar. Shunday ashabul jannati humul faizun. Jannat egalari o'shalar zafar quchuvchilar deyapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdi, odamlar qabrlardan chiqqanida 3ta sinf bo'lib chiqadi. Bir sinf oyoqlari bilan bosgan holatda qabrdan chiqib mahsharga yuradi deyapti. Bir sinf ot ulovlarda chiqadi deyapti. Kimimiz bo'lamizki oramizdan? Hammamiz harakat qilaylik birodarlar. Qabrdan chiqqaningizda otlar turadi ekan, tuyalar turadi ekan. Shunday ustiga chiqib ketishni boshlaysiz ekan. U jannat degani birodar. Va ba'zilar yuzlari bilan bosib chiqadi ekan birodar. Kofirlar bular. Shunda sahobalar hayratlanib, "Ya Rasululloh, odam yuzi bilan ham bosadimi?" dedi. "Oyog'i bilan bostirib qo'ygan Alloh yuzi bilan ham bostirib qo'yadi" dedi. Xor bo'ladi ekanlar kofirlar. Itoatsiz, amalsizlar. Ay Alloh subhanahu taolo ot ulovlarda tiriladiganlarni aytayapti. "Yawma nahshurul muttaqina ilar rahmani wafda." Hayotida taqvo qilgan kishilar Rahmon tarafga ot ulovlarda tiriladi deyapti. Va nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Va jinoyatchilarni jahannam tarafga chanqoq tashna holda sudrab boramiz deyapti. Shunday qilib maloikalar shunday tashqariga chiqsangiz, qabrdan chiqsangiz, ot ulovlar kutyapti. Maloikalar sizga xursandchilik xabarini aytayapti. Aytayaptiki, Alloh taolo innal ladzina qalu rabbunalloh thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Albatta Robbim Alloh deb shunda bardavom bo'lganlar deyapti. Namozida qattiq turganlar, ibodatida qattiq turganlar, da'vatida qattiq turganlar, ilm o'rganishda qattiq turganlar, Alloh degandan keyin sodiq bo'lganlar deyapti shu so'ziga.
ularga farishtalar tushib keladi deyapti. Qabrdan chiqqaningizda farishtalar tushadi sizga. Alla taxofu, boshqalarga o'xshab qo'rqmanglar bu qo'rqinchdan deyitgan. Wala tahzanu, xafa bo'lmanglar. Abshiru bil janna, ne'matlarga to'lib mu'minlar uchun yasa har kuni yasangan jannat bilan xushxabarlaninglar, xursand bo'linglar. Sizlarga va'da qilingan edi dunyoda bu jannat deyitgan. Qabrdan chiqqaningizda jannat bilan so'yining deyitgan. Biz sizlarga dunyoda ham do'st edik, vali edik sizlarga. Oxiratda ham bugun sizni do'stingizmiz deydikan. Va sizlarga nafsingiz xohlagan narsa, ko'ninglar tusagan narsa jannatda. Bordir bu mag'firatli, rahim bo'lgan zot tarafdan sizlarga ziyofatdir deydikan. Shunday bo'lib, inshaalloh keyingi darsimizda birodarlar qabrdan chiqdik mana. Chiqqanimizdan keyin kofir mu'minlar ikkiga ajraldi. Endi atrofga qarasangiz, hamma nimani ustida o'lgan bo'lsa, o'shanday tirilgan holatda, ba'zilarni aroq ichgan holatda, ba'zilar odam o'ldirgan holatda, hamma inson nimani ustida o'lgan bo'lsa, o'sha holatda tirilganiga ko'zingiz guvoh bo'ladi ekan. Darsimizni yanagi darsimiz o'sha joydan boshlaymiz. Va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.